Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Bugun siz bilan biz Xorazm shohlar davlatining vujudga kelishi va uni taraqqiyoti to'g'risida siz bilan qisqacha suhbatlashamiz. Sizlarga ma'lumki, ilk o'rta asrlarda Qang davlati kuchaygan vaqtda Xorazm ham o'sha Qang davlatining tarkibida bo'lgan. Keyinchalik Qang davlati zaiflashgandan keyin Xorazm ulardan birinchilardan bo'lib ajralib chiqadi. Va hozirgi Qoraqalpog'iston 50qal'a tumanidagi Tuproqqal'a shahri xarobalari bu davlatning poytaxti bo'lgan. Keyinchalik 305-yilda Podsha Arif o'z saroyini Kar shahriga ko'chiradi va shu paytdan boshlab Afrg'iylar sulolasi demak hukmronligi boshlanadi. Va Afrg'iylar sulolasi 4-asrdan 10-asrgacha Xorazmda hukmronlik qilgan sulola hisoblanadi. Xorazm shohlar unvoni bilan 4 sulola taxtni boshqargan. Demak, dastlab 4-asrdan 985-10-asrning oxiriga qadar Afrg'iylar, undan keyin 995'dan keyin Ma'muniylar va undan keyin Oltin toshlar va Saljuqiylar Xorazmni bosib olgandan keyin oxirgisi Anushteginiylar. Demak, Anushteginiylar o'sha 1097'dan boshlab to 1231-yilgacha Mo'g'ullar tugatganiga qadar boshqargan oxirgi Xorazm shoh o'sha bilasiz Jaloliddin Mangu berdi. Ilk o'rta asrlarda o'sha Xorazm hududlari o'rganilganda bu yerdan o'sha Anqaqala, Tuproqqalalardan hukmdor nomlardan so'qilgan kumush tangalar topilgan va keyinchalik bilasizlar arablar islosi davrida Xorazm ikkiga bo'lib yoriladi. Ya'ni Qutaybiy 711-yilda Xorazmni ichki ziddiyatlardan foydalanib bosib oladi. Bu paytda Xurzod akasi Chog'onga qarshi isyon ko'targan edi va Chog'on Qutaybadan yordam so'ragan va buning natijasida Qutayba qiyinchiliksiz Xorazmni egallagan. Va u Xorazmni bosib olgandan keyin Xorazmni 2 ta mustaqil davlatga bo'lib yuboradi va ikkalasi ham xalifalikka alohida-alohida soliq to'lagan. 995-yilga kelganda Ma'mun Kat shahrini bosib oladi va Xorazmni har ikkala qismini birlashtiradi va Ma'muniylar sulolasi hukmronligi boshlanadi. Va bu davrda Xorazm asta-sekin yuksala boshlaydi. Sharqiy Turkiston Moronnahr mintaqasidan keyin savdo aloqalarini yo'lga qo'yadi. Demak, bu paytda Xorazm ma'muriy birliklarga bo'lingan, ya'ni viloyat, shahar, qalalarga bo'lib boshqarilgan. Vazirni Xo'jay Buzurg deb ulug'lashgan, u hatto xon yurishga chiqqan vaqtlarda xonning nomidan davlatni boshqarish ham mumkin edi. Lekin ma'muniylar uzoq vaqt taxtda hukmronlik qila olmaydi. Sabab 1017-yilda G'aznaviylar davlati hukmdori Mahmud G'aznaviy Xorazmni bosib oladi va Xorazm 1017-yildan G'aznaviylar tasarrufiga tushib qoladi. Va 1017'dan demak 1040-yilgacha G'aznaviylar Xorazmda hukmronlik qiladi. 1040-yilda Dandanakan yaqinida G'aznaviylar va Saljuqiylar o'rtasida to'qnashuv jang bo'ladi. Va bu jangda Saljuqiylar G'aznaviylarni mag'lubiyatga uchratadi. Va o'sha vaqtdan boshlab endi Xorazm Saljuqiylarga tobe bo'lib qoladi. Va Saljuqiylar hukmdori Malik shoh, demak, o'zini noibi Anushteginni u yerga noib etib qoldiradi. Va shu tariqa Xorazmda demak 4-chi Xorazm shohlar Anushteginiylar sulolasining hukmronligi boshlanadi. Anushtegin vafotidan keyin uning vorisi Qutbuddin Muhammad taxtga chiqadi. Qutbuddin Muhammad 1097-1127 yillar oralig'ida taxtni boshqargan va aynan mana shu Qutbuddin Muhammad Xorazm shoh unvonini qayta tiklaydi. Lekin u Xorazm shoh unvonini qayta tiklagan bo'lsa-da Saljuqiylarga tobe sodiq noibligicha qoladi. Mustaqil Xorazmning poydevori yoki Xorazmni aynan mustaqillikka tomon yuz tutishi bu otsiz nomi bilan bog'liq. Qutbuddin Muhammadning vorisi otsiz 1127-1156 yillarda taxtni boshqargan. Va u dastlab Qipchoq va Turkmanlarni bo'ysundiradi va ulardan kuchli otliq qo'shin tuzishga erishadi. Va tez orada Mang'ishloq yarim orolini egallaydi. Mang'ishloq oroli yarim oroli egallangandan keyin otsiz Kaspiy dengizidan to Sirdaryoning o'rta oqimigacha bo'lgan hududlar oralig'ida demak Xorazm shohlar davlatining poydevorini yaratadi.
Shuning uchun ham mustaqil davlatning poydevor asosi sifatida otsiz e'tirof etiladi. Mamlakatni birlashtirish yuksalishi otsizdan keyin uning vorislari El Arslon va Takash davrida ham davom etadi. El Arslon 1156-1172 yillarda Xorazm shohlar saltanatini boshqaradi. 1172 yilda Sulton Shoh Mahmud taxtni boshqaradi 1172 o'zida va hukmronlik Takashga o'tadi. Takash 1172'dan 1200 yillar oralig'ida Xorazm shohlar saltanatini boshqaradi. Va bu davlat hududlari har tomonlama uning davrida kengayadi. Saljuqiylar davlati zaiflasha boshlagach, 1153 yilda o'g'uzlar ham saljuqiylarga qarshi isyon ko'taradi va dastlab Kirmon bilan Kichik Osiyo ajrab chiqadi. Undan keyin Xorazm, Fors, Ozarbayjon ham saljuqiylar tasarrufidan ajrab chiqish harakatini boshlaydi. Takash 1187-1193 yillar oralig'ida Ray, Marv, Nishapur shaharlarini egallab, bu sarhadlarni ham Xorazm shohlar davlatiga qo'shib oladi. Natijada Saljuqiylar bilan hududlari to'qnash keladi va 1194 yilda ular o'rtasida jang bo'ladi. Saljuqiylar hukmdori To'g'rulbekka 1194 yilda, demak, Takash Eronda zarba beradi. Va Iroqgacha bo'lgan hududlar ham Xorazm shohlar davlati tarkibiga qo'shib olinadi. Takashdan keyin 1200 yildan boshlab 1220 yilgacha Aloviddin Muhammad taxtga chiqadi va uni davrida ham hududlar kengayishda davom etgan. Jumladan u Qoraqtoylarni quvib chiqish harakatini boshlab beradi. 1206 yilda bu harakatni boshlagan bo'lsa, 1210 yilda Qoraqtoylar Talas vodiysida quvib chiqiladi. Va shu tariqa 7 sugacha bo'lgan hududlar ham, demak, Xorazm shohlar saltanati tarkibiga qo'shib olinadi. Va 13-chi asrning boshlariga kelganda Xorazm shohlar davlati juda katta ulkan sarhadlarni o'z ichiga olgan edi. Jumladan 13-chi asr boshida uni, demak, shimol va shimoli-g'arbda, demak, Orol va Kaspiygacha borgan chegarasi, janubi-g'arbda Iroq hududigacha, janubi-sharqda G'aznagacha, shimoli-sharqda Dashti Qipchoq va Yetisuv hududlari, demak, Xorazm shohlar saltanati tarkibiga kirgan. Va Aloviddin Muhammadga 27 mamlakat hukmdorlari tobe bo'lgan. Shuning uchun ham keyinchalik o'ziga Iskandari Soniy, ya'ni 2-chi Iskandar degan dabdabani nom oladi. Lekin aynan mana shu Aloviddin Muhammad davriga kelib, mamlakatda o'sha parokandalik tanazzuli boshlanadi. Jumladan 1210-12 yillarda Otrar va Samarqandda ham jabr-zulmga qarshi xalq qo'zg'olonlar ko'taradi. Lekin bu qo'zg'olonlar shafqatsizlarcha bostiriladi. Shuning bilan bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar mavzumiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga kirib like bosing. Siz bilan biz keyingi darslarda Xorazm shohlar saltanatining Mo'g'ullar tomonidan istilo qilinishi haqida gaplashamiz. Xayr, salomat bo'ling.